2017 yil yanvar oyidan boshlab men shu ishni boshlagan bo'lsam, xotin-qizlar bilan shug'ullanish. Mana Elmir Erkinni oldin ishlaganlar mendan oldin 5 yil, lekin imkoniyat bo'lmagan. Bular ishlagan davrda mana shunday imkoniyat, mana shunday sharoitlar bo'lmagan. Va 17 yildan boshlab juda katta sharoitlar, imkoniyatlar berila boshladi. Birinchidan qonunlarni ishlab chiqishga ruxsat berildi. Bizi bir umr orzu qilgan qonunlarimiz, to'siq bo'lib kelgan qonunlarni ishlab chiqishga ruxsat bo'ldi. Ikkinchidan, xotin-qizlar qo'mitasiga shu darajada qo'llab-quvvatlash bo'ldiki, endi mayli xotin qizlar qo'mitasi davlat darajasiga o'tkazilib, vazirlik darajasiga o'tdi. Lekin ayollarga, ayollar masalalarini hal qilishga maxsus fondlar tashkil qilindi. Oldin gap bor edi, mablag' yo'q edi. Quruq gap bo'lardi. Hozir unaqa narsa yo'q. Hozir bironta ish qilaman desiz, masalan, hammasiga mablag' bor. Uy joy bilan ta'minlash masalasi. Ayollarni bandligini ta'minlashda ularga kreditlar ajratish masalasi. Ayollarni zo'ravonlikdan qutqarish bo'yicha turli markazlar tashkil qilinishi. Ayollarni kasbga o'qitish markazlarining tashkil qilinishi. Umuman olganda ayollarning ovozi eshitila boshlandi. Bitta so'z bilan aytilganda ayollarning dardi, tashvishiga quloq solinadigan bo'ldi.